Sen Sayitga yerga tegishga norozisan, bilaman. Sizdan bitta iltimos. Dadamdan xabar olib turing. Har holda sizni ham dadangiz-ku. Toba, chap yelkamdan ilon o'rmalagandek bo'ldi. Hozir kelib yana janjal boshlaydilar. Janjal boshlasa boshlamasa, biz ajrashdik hisob. Shuncha pulni qayerga yo'qotding? Laylola bergan pul qani? Qani? Oyi, ular men uchun berishdi. Kimlarning hayotiga o'rlashib qoldim o'zi? Biri sharlaqi, bittasi xudbin, bittasi manfaatparas. Dadangni doktorga olib bor, xo'pmi? Har holda hammangdan ham shu mard ekanda. Kimni aytyapsan, Laylo? Yaxshi bo'lmasa, DNA tahlilini topshirib tekshirib ko'ramiz. Sayt bilan baxtli bo'lmaysan deb Layloni o'ziga ham aytgan bo'lmasa. Men folbimman, hammasini bilaman degan. Senga nima bo'ldi? Menga hech nima bo'lgani yo'q. Assalomu alaykum dedi. Ke. İç. Sen ham katta bola bo'lib qolding. Yo'q dedi. İçmayman. Ma, tinchlikmi? Kayfiyating yo'q. Shunday o'zim dedi. Menda gaping bormidi? Sizga gapim ko'p dedi. Gapir bo'lmasa. Gapir. Oyin aytib yurgan iddaolarni qalashtirib tasha. Dadangga aql o'rgat. Oyin yaxshi, men yomon, shunaqami? Dedi. Men oyin o'g'ri. Bunga o'zing guvoh bo'lding. Telefonni sim kartasini o'g'irladi. Ishxonani majlisiga borishimdan qo'rqdi-da. Dada, qizig'i. Siz oyimni yomonlayapsiz, oyim sizni yomonlaydi. Axir men o'g'illaringizman-ku. Shu to'g'rimi? Oppa. Nima qilishim kerak? Uyni indamay sotib yubordi. Menga reys bermasdan yurdi. Mana endi sim kartani o'g'irladi. Uni bilib bo'ladimi yana nima qiladi? Ha. Shunaqa xotinni boshini silashim kerakmidi? Qani etchi? Dada. Men ketyapman. Qayoqqa? O'rtoqlarim oldiga. Rossiyaga. Shunaqa degan ish bor ekanmi o'zi? O'rtoqlarim bor deyishyapti. Ularga ishonma. Ular chaqirib olishadi, ish bor deydi. Borsang hech vaqo yo'q. Ishonma ularga. O'rtoqlarim aldimasa kerak. Oyini ham olib ketmaysanmi? O'shaqa bormoqchi bo'yurdi-yu. Dada, sizga boshqa ijara uy topdim. Menimcha oyim bilan kelisha olmaysiz. Ha, yo'q. Oyin chiqib ketsin. Men o'sha kvartirada turaveraman. Menga yoqadi. Keyin men ijaraga pulni qayerdan topaman? Men bir oyligini to'lab qo'ydim dedi. Keyin ham pul yuborib turaman. O'g'lim, sen rostdan ham katta yigit bo'lib qopsan.
Oğlum. Aman. Oğlum. Oğlum canım. Eğer ilacı bulsa, min gümrah ateyini geçir. Voy. Assalomu alaykum opajon, keling. Yaxshimisan? Eshi ochiq turursin. Yuring dasturxonga, shirinlik olib kelganman. O'zing biram yaxshisan-da. Yaxshisan deysiz-u, doim xafa qilasiz-a, opa. Telefon qilib qo'rqitib yubordingiz-u. Hazillashdim-ku, jini voy. Bunaqada o'lib qolaman. Sen o'lmaysan. Seni canın kattık. Menge karı. Bana şu kongurukı cevap verirsen. Men rakamın başka kimin deysen. Alo, Zule, yakşı mısın? Adaşıp düştüyüz. Bu menin rakamım. Zule'nin kimas mı? Meniki. Meniki de bu gapır. Meniki dedim ki sizge. Telefon kimin başka? Vay huzur. Şu rakam yedi de. Biz ondan uyarken edik. Şirinlik beraman demadin? Choy quy. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Aka. Siz mendan rozimisiz? Menga niyatingni ochiq oydin ayt. Aka, rozimisiz yo'qmi? Ha, roziman, nima edi? Aka, menga pul kerak. Ko'p emas, 3000 dollar. Xo'sh. Mabodo ish pishmay qolsa qaytarib beraman. Menga ochig'ini ayt. Nimagaligini ayt. Ayta olmayman. Bo'ldi unda, eshikni tashqaridan yop. Aka mayli aytaman. Lekin sizga bu narsa yoqsa yoqmasa 3000 dollar berasiz maylimi? Ishga o'xshamasa qaytarib berasan shunaqa? Ha, qaytaraman. Lekin ish pishsa mendan rozi bo'lasiz. Men ketaman. Yaxshi, hozircha yarmini beraman. Ishga o'xshasa yarmini olasan. Yaxshi aka. Xullas. Aka. Men senga nima deb maslahat berganim, Zohida? Nima? O'zingga yer top deganmidim? Uf, Nasiba, qo'ysin-chi. Qayoqdagi gaplarni gapirasan-a? Sen bundan bir o'zingga aro bergin. Salonga shundoq ham boraman. Bunchalik yerga urmagin. Yer top bo'lmasam? Yer topaman deb suyuq ayollik qilmayman-o endi. Gaplaringni qara. Kechir senga suyuq ayollik qilgan demayapti. Bir kishini nishonga olgindi, boshini aylantir. Ha, erkaklarni ekib qo'yishibdi, daraxtga o'xshab. Menga qara, Shuhratni bironta tanishi bo'lsin, o'rtog'imi? Bor, lekin menga yoqmaydi. U senga emas, sen unga yoqishing kerak. Yaxshi yigit, to'g'ri, lekin ayollarga suyagi yo'qroq. Sen menga uni telefon raqamini bergin, hammasini o'zim hal qilaman. Kerak bo'lmaydi, Nasiba. Bo'ldi, u yoqini menga qo'yib ber. Hozir qilib yuboraman. Ey, sen ayol bo'lganingga shukr qil. Dadam kasal, eshityapsanmi? Men nima qildim? Seni kaltaklashganida meni ham aloqam yo'q edi. Duo qil, dadam tuzalib ketsinlar. Aks holda ayab o'tirmayman, tushundingmi? Eshitdingmi?
Ha, tushundim. Maras! Nima bo'ldi, Ali? Hech nima. Nimaga kayfiyating yo'q? O'zingchi, nega tumtayib o'tiribsan? Sanobar bilan urushib qoldim. Qiziq, nimaga? Layloni tarafini olgani uchun. Hali Laylo bilan ham urushdingmi? Laylona aytdim-ku senga. Uni qochirib yuborishimiz kerak ekan. Navbat menga keldim, Aliya. Qanaqa navbat? Sanobar bilan, Laylo bilan urushibsan. Endi navbat mengami? Sen meni urushgani chaqirdingmi? O'zing buni isbotlayapsan-ku. Nima? Hazillashdim, go'zalim. Ha, gapir. Tomog'ingga nimadir tiqilib qoldimi? Hozir nima deding? Qachon hozir? Hozirgina, yana bir takrorla. Tomog'ingga nimadir tiqilib qoldimi, dedim. Yo'q, undan oldin. O'zing ayt, nima dedim? Men aytolmayman. Bilmasa ham qaysi gapni aytyapsan? Mayli, shart emas. Ayta qol, go'zalim. Mana shu. Nega bunday deding? Avvallari go'zalim demaganding. Avvallari sen meni sevmasding. Hoy. Kim aytdi hozir sevadi deb? Mensiz dunyo senga qorong'u-ku. Ali, kuldirmagin. Yuraging menga talpinaveradi, talpinaveradi. Eh, orzulari osmon, Ali. Kech bo'ldi-yu. Sohiba allaqachon ketgan bo'lsa kerak. Nima qilishim kerak, ya? Elchixona. Konsultsiyani raqami. Balki tog'im allaqachon o'lgandir. Nega xabar qilishmayapti unda? Buni o'ylash dahshat. Germaniyadagi o'zbeklarni bilardim-a? Ismi nima edi-da? Bitta yo'li qoldi. Borishim shart. Germaniyaga boraman. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr, Laylani mumkinmidi? Men kursdoshiman. Qaysi kursdoshi? Bahrom.
Hozir bir daqiqa. Laylo. Kursdoshing qo'ng'iroq qilyapti. Ol. Hozir. Rahmat. Kim? Aloqa. Alo. Eshitaman. Laylo, men o'tkirman. Seni olib ketishga tayyorman. Alo. Laylo, o'sha kundagi gap. Bir umr pushaymon bo'lgandan ko'ra, bir qarorga kelib ish qilish kerak. Men ancha o'zgarganman, Laylo. Va'da beraman, seni baxtli qilaman. Laylo. Laylo, men seni juda ham qattiq sevaman. Iltimos, yo'q dema. Hammasi boshqacha bo'ladi. Menga ishon, Laylo, va'da beraman. Javob ber, Laylo, gapirsang-chi. Hammasi boshqacha bo'ladi. Alo. Kim edi u? Sizga kim deb aytdi? Kursdoshingman dedi. Ha, o'shada kursdoshim. Kim ekan u? Menga qara. Taklifimni o'ylab ko'rdingmi? Qaysi taklifingizni? Uf, yo'q, opajon. Nega qo'rqasan? Dugonalarim bilan anchadan beri gaplashganim yo'q, opa. Telefon raqamlarini ham bilmayman. Bilmasang surishtir, top. Bilasan-a, bu ishdan katta soqqa qoladi. Opajon, bu juda ham xavfli ish. Mayli, dugonalaringni topolmasang, qo'ni-qo'shnilaringni qizi bordir. Surishtir, qara, qidir. Qo'ying, opa, shunaqa ishlarni nima qilasiz o'zingizga bosh og'riq qilib? Voy, sen o'zingcha menga maslahat beryapsanmi? Arxonni o'zini tashlab qo'yibman, bilasan-a, bir tortsam pachog'ing chiqib ketadi. Opa, iltimos, mani bunaqa ishlarga aralashtirmang. Ey, seni aralashtirmayman dedim-ku. Qizlardan topib bersang bo'ldi, tushundingmi? Men uyda o'tirsam qayerdan topaman, opa? Bo'ldi, ko'p gap eshak yuk. Bugun ro'yxat tuzib chiqasan, uxlamaysan, ertaga menga aytasan, tushunarlimi? Eshityapsanmi dedim? Opajon, jon opa, iltimos, yaxshisiz o'zingiz. Uyimizga kelsangiz doim yaxshi gapirasiz. Iltimos. Sen meni abrayman deb o'ylayapsanmi? Yap tamam, assalom. Nima qilay? Bu jodugar meni qo'ymayapti-ku. Yo'li bitdi. Meni boshqa choram qolmayapti. Aman. Sen kirdimi? Nega ketding bolam? Nega senga ruxsat berdim bolam? Nega seni qo'yib yubordim?
ko'zini o'qorasi. Yolg'iz kela o'g'lim. Endi begona yurtda ahvoling nima kechadi, bolam? Menga yaqinlashmang. Yaqinlashmang dedim sizga. Ya baqirma. Sen odam bo'lmaysan. O'zingizga yarashmoqchimisiz? Shuni suvga ayting. O'zingni bos. Men sizni hech qachon kechirmayman. Kasal bo'lib yotganimda uyga ayollarni olib kirdingiz. Ko'p valdirama. Erkakchilikda bo'lib turadi-da. Uyatsiz. Siz bilan hech qachon yarashmayman. O'chir ovozingni. Men sen bilan yarashaman deb ko'zim uchib turgani yo'q. Lashlishlaring og'inda, bor yoqal. Ertadan ko'rmay. Sen jinnisan Ali, bilasanmi shuni? Telefon qilsammikin? Uxlayotgandir. Qiz bolani o'g'il bolaga telefon qilishi odobdan emas. Sen meni kitob o'qishga qo'ymayapsan, Ali? Nima emish? Sanobar bilan, Laylo bilan urushibsan. Endi navbat menga emish. Yana nima emish? Avvallari sen meni sevmasding-da. Toba. Ali seni sevadi deb kim aytdi? Yana nima deding? Mensiz dunyo senga qorong'u ko'mish. Qayoqdan olasan bunaqa gaplarni? Tavba. Mayli. Qani bir uyqing buzilsin. Abonent qo'ng'irog'ingizga javob bera olmaydi. Signaldan keyin xabar qoldirishingiz mumkin. Kim bilan gaplashyapti shu payt? Aliya, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, o'zingchi? Telefoning band ko'rsatdi. Ha, bir tanishim bilan gaplashayotgandim. Kim? Qanaqa tanishing? Ishxonamizdagi bir yigit. Qo'ng'iroq qilaveradi. Nimadir demoqchi bo'ladi-yu, aytmaydi. Gapni aylantiradi. O'zini ko'rsang, savlatli, ko'rkam. Ammo gapirishga jur'ati yo'q. Savlatli, ko'rkam? Ali, nega jimsan? Mayli, yaxshi dam ol. Shoshma, shoshma. Hazillashdim. Telefonimni band bo'lganining sababi? Men senga qo'ng'iroq qilayotgandim. Esim chiqib ketdi, Aliya. Birovni rashkini keltirish qanday bo'lar ekan? Qachon rashkingni keltirdim?
Laylo, Laylo. Seni yoningda bo'lmoqchiman, ko'rmoqchiman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yash damol deysizmi? Ha, rahmat. Keli, o'tiring dasta. Qizim, choyingni damla qo'y. Ha, hozir. Bola qol, dadin shoshilib turibdilar. Eshitaman. Salom jonim. Nima? Tanimadingizmi? Ko'rmasam, qayerdan taniyman sizni? Kimsiz? Ko'rasiz hali jonim. Uchrashamiz. Tovba, nima? Jonim, ertaga ko'rishaylik. Bilaman, bugun uchrashuvga borib chiqolmaysiz, to'g'rimi? Men bugun emas, ertaga ham chiqolmayman. Nega? Chunki meni xotinim bor, xarakteri yomon. Keyin qaynim bor. Oy, jonim, bizning uchrashuvimiz xotiningizga xalaq bermaydi. Ertaga qo'ng'iroq qilaman. Maylimi? To'xtang, nega men sizni joningiz bo'lar ekanman? Siz nafaqat jonimsiz, quvonchimsiz, baxtimsiz. Ertagacha. Jonim? Kim edi bu? Jonim deyaptimi? Dada, bir marta ham telefoningizni ko'tarmadingiz. Bir marta ham. Bo'ldimi shu bilan? Hammasi tamommi? Nahotki uyga qaytmasangiz. Bu yerda Said degan o'g'lingiz, Kumush degan qizingiz, oyim bor, dada. Bugun siz bilan bir gaplashgim keluvdi. Qo'ng'iroqlarimga javob bermadingiz. Bir bechora o'g'lingiz bilan gaplashishni xohlamadingiz, dada. Nimaga bunaqa qildingiz? Nimaga? Axir o'zimiz yaxshi yashayotgandik-ku, dada. Nimaga boshqa ayolni oyimdan ustun ko'rasiz, dada? O'ylashdan qancha qochsam ham qarz baribir bo'ynimda turadi. Bo'ynimda. Biz qarzni qana qilib to'laymiz, dada? Qanday qilib to'laymiz?
Nihoyat ajrashyapsizmi? Ha. Qarorim qat'iy. Menga ustimdan yozadigan erni keragi yo'q. Ha? Nega indamaysan, o'g'lim? Nima dey, oyi? Gapiraverib charchadim. Demak, seningcha men aybdor ekanman-da? Ha? Dadajonimiz-chi, beozor. Men seni tug'ib katta qildim, oqsud berib voyaga yetkazdim. Ha? Birovdan kam bo'lmasin deb shuncha harakat qildim. Topganimni qo'lingga tutqazdim. Evaziga shumi? Men ham sog'inaman seni, bolam. Seni intizor bo'lib kutaman. Hammasiga men aybdorman. Seni Rossiyaga ketishga majbur qilgan. Oilamizni to'sg'itgan men bo'laman. Nega bunday qildim? Oilamizni qadrlamadim. Och ko'zlik qildim. Mana endi har birimiz har joyda yashaymiz. Meni deb bo'ldi hammasi. Meni deb. Omon bolajonim. Qachon menga qo'ng'iroq qilasan? Qo'ng'irog'ing o'zingni ushtoq bo'lib kutaman, bolam. Qayerda bo'lsang ham xudoning panohida bo'l, bolam. Yaqin orada qanaqadir ko'ngilsiz voqea bo'lmaganmi-di? Afsuski bo'lganda. Demak, dadangizga shu ta'sir qilgan. Baribir ham ehtiyot bo'lish kerak. Ayniqsa ertalab sergak turing. Chunki yurak xuruji ertalab kuzatilishi mumkin. Nima? Nima qilyapsan? Men ko'ksingizga boshimni qo'yib yotgim keldi, dadajon. Tavba. Yaxshimisiz, dadajon? Yaxshi, rahmat. O'zing tuzukmisan? Rahmat, Xudoga shukr. Nima? Meni o'ldi deb o'yladingmi? Yo'q, dada. Xudosiz, to'g'ri. Biz sen bilan hali ko'p yashaymiz. Bo'pti. Xo'p.
Opa, kech uyg'onadigan bo'libsizmi? Bilmasam, uyquga to'ymayapman. Darsingiz ko'pmi yoki boshqa biror bir sabab bormi? Ey, dars ko'p, singiljon. Domlalar siqib suvimizni ichyapti. Uxlab qolyapman. Mana bugun yana kechikaman shekilli. Nuncha suv. Hozir damlab keldim-ku. Chiroyli ekan. Minnat qilavermang. Voy, nimalar deyapsan? Opa, bir dugonamni ana unaqa ayol majburlab chet elga yuboryapti ekan. Bu og'ir jinoyat-a? Albatta. Odam savdosiga kiradi. Kimga murojaat qilsin? Prokuraturaga, ichki ishlarga borsin. Ha. Ha, Ezosa. Omondan ham qutilding. Bu nima deganingiz? U Rossiyaga uchib ketdi. Onasichi? Dadasichi? Ya'ni dadamiz. Ular ajrashibdi. Nima? Bo'pti, Ezos. Yaxshi o'tirgin. Eshikni hech kimga ochmagin. Aha. Xo'p. Yaxshi boring. Alo. Yaxshimisan, Said? Iye. Ha? Ali, bormisan, o'rta? To'ydan keyin qo'ng'iroq qilarding, o'rta? Shunaqa bo'lib qoldi. Ba'zi obyektiv va subyektiv sabablarga ko'ra. Bunaqa emas-da, o'rta. To'yingda qaytarardim. Men ham yordamingni yerda qoldirmayman. Shunaqa bo'lib qoldi dedim-ku. Darro vaysalamagan, o'rtoq. Ishing chiqib qolsa, bir og'iz aytib qo'y, o'rta. Men boshqa mashina topaman. Senga kunim qolgani yo'q, xo'pmi? Qo'y sen-chi, Said. Ba'zida aytilmaydigan ishlar bo'ladi. Gapir, bugun qanday rejalaring bor? Ishlar yo'q. Mayda-chuyda yumushlar qoldi, xolos. Yur bo'lmasa darsga. Hozircha qatnab turgan, to'ydan keyin borolasanmi, yo'qmi hali? Sulaymonovni darsi. Bormayman. To'ying o'z yo'liga, ertaga imtihonni ham o'yla, o'rtoq. Bir gap bo'lar. Bo'pti, men ketdim. Shoshma. Bugun men bilan Layloni mullaga borishing kerak. Nikoh o'qitishga. Zaksdan o'tdingmi? Agar o'tmagan bo'lsang, mulla o'qimaydi. Shunaqami? Bo'lmasa gaplashib qo'yish kerak ekan. Shanba kuni ishlaydimi Zaks? Shuni bilib ber, o'rta. Xo'p, men ketdim. Qo'ng'iroq qilaman. Ishing bo'lsa, ayt menga, xo'p? Munoqa yo'qolib ketma, o'rta. Voy, bir marta shunday bo'lib qoldi, Said. Bo'pti. Bo'pti, xayr. Kecha bekor ichdim. Nasiba qo'ymadi-da. Labbay Zohida xodim? Kofe. Xo'p bo'ladi, xo'p. Marhamat. Nimaga ketyapsan? Hech narsa bo'lmagandek. Tushunmadim. Kecha qanaqadir bezori kirib, men oldimda tomosha ko'rsatishni boshladi. Sizlar esa jimgina qarab turdinglarmi? Hech narsa qilmasdan. Alina aytyapsizmi? Uni baqirganida men shokka tushib qoldim. Shuni bilasizlarmi o'zi? Nima tomosha ko'rmoqchimi deylar? Qanaqa tomosha? Kecha indamay kirib ketdi, unga kuchim yetmadi. Tezda kameralarni ko'taring. Xonamga bostirib kirgani uchun hali javob beradi. Hamma yoqda, qabulxonada, kirishda, hamma joyda.
Men sizga hoziroq olib keling deyapman. O'zim qarab chiqaman, birma bir. Sizlar ko'rmasanglar. U men bilan o'ynashmoqchimi? Hali popsa qilgani uchun javob beradi. Sizlar ham javob berasizlar. Lekin Zohida xonim, ofisimizdagi kamera ishlamaydi. Nima? Bu kameralarni ishlatadigan bolalar bo'shab ketishgan. O'zingiz otni kallasidek pul oladigan bolalar menga kerak emas degandiz u. Bu qanaqa ahmoqgarchilik o'zi? Tushunmayapman. Kamera ishlamasa sizlar nima qilib o'tiribsizlar ishlamasdan? Aytayapman-ku, o'zingiz hammasini bo'shatib yuborgansiz. Bu qanaqa ishxona o'zi? Qon bo'lib ketdim-ku. Ertaga xudo ko'rsatmasin, menga nimadir qilib ketishsa, sizlar qanday qilib javob berasizlar? Jonimga tegib ketdinglar hammanglar. Boring chiqib keting. Xo'p. Bu qanaqa jinnixona? Bunaqada qildan o'zaman. Lekin telefonda ovozni o'zgartirishni yomon qilar ekansiz. Bu yurakdorlar shekilli. Kimga? Ber bu yoqqa. O'zi allaqachon 2-3 ta uyim bo'lish kerak edi. Men qochib yurganim yo'q. Kim aytdi senga? Qo'rqadigan joyim bormi? Men har kuni shunchaki bekorchi bo'lib o'tiribman bu yerda. Nima qilasan? Qo'lingdan nima keladi seni? Ey, og'zingga qarab gapir deyapman senga. Sen meni xatlab o'tib, ukamga tuhmat qilishgacha bording. Ishoning bilmagandim. To'g'risini aytayapman. Bizdan bezib ketding, o'g'lim. Senga ham, Gariga ham ming la'nat. Uzr aka. Iltimos, jonimlamasdan gapiring, ko'nglim bo'sh. Jonim. Sendan ortirgan chandig'imni ko'rsatyapman, qara. Ichib yurganingni qaragin. Yo'q, quvongandan eshitdim, oyi.